Al-Ilal 14-kitabi Al-Ilal. Ilal degan hadisdagi bir çoğun bab var. Ilal hadisdagi oğrulardı, hadisdagi bu adamlar bilbegen bir müşküllerdi bayanda bile duran kitap. Ha misali sahih hadis sahih'den tarifini ayta turgan bolsak ne? Mattasala sanaduhu bin naql adl ad-dabit an mislihi ila muntahahu min gayri şuzuzin ve la illa. Şu 5 şartı tavılsa bu hadis sahih bolat ne? Mattasala sanaduhu, sanadı muttasıl bolish kerak. Mattasala sanad bin naql adl bolish kerak rawilar, ad-dabit jatda olsa yaxshi bolish kerak. Min gayri şuzuzin, shaz bolish kerak, boshqa o'zidan kuchli bo'lgan siqalarga qarshi kerak. Va la illa, illat bolish kerak, o'g'irli bolish kerak. Agarda hadisda o'g'ir bo'la turgan bo'lsa, al kitob ne bo'ladi? Al hadis alsız zayıf hadis bo'lib qoladi. Oşogo hadislerdagi o'g'rilarni bayandagan atayin kitoblar yozilgan. Bizden hazır İslam tarixinde, İslam kitapxonasında eng çoğun kitaplardan İmam Daruqutni'nin Ilal degan kitap var. Eng çoğun kitap. Oşol kitapta okusanız hadislerdagi adamlar bilbegen o'g'rilarni aytib chiqadi. Ha? Andan keyin Abu Hatim ar-Razi'nin Al-Ilal degan kitap var. Abu Hatim ar-Razi. Andan keyin Ali ibn Madini'nin Ilal degan kitap var. Ali ibn Madini İmam Buxariyning ustozi bo'lgan. Al o'shol mezgilda Ilal bo'yicha Ali ibn Madini gana kitap yozgan. Andan keyin Ahmad ibn Hanbal yozdi. Andan keyin İmam Buxariy yozdi. O'shol mezgildagi eng qiyin adamlar gana Ilal bo'yicha hadisdagi o'g'rilar bo'yicha kitap yozgan. Andan keyin kegele turgan bolsak İmam Tirmizi'nin rahmatullohi alayhi buni aytib atgan Ilalul Kabir, anan Ilalus Sagir degan ikki kitap var. Buldagi hadislerdagi ilallar bo'yicha söyleydi. Bu kitaplarni ne sebepten aytib qo'yib o'tamiz, ertang ilim olib atganda shul kitaplar bizga suvday kerak bo'ladi. Hadislardagi bir mushkullarni topib chiqishimiz uchun mana shul kitaplar bizga o'ta kerak bo'ladi. İmam Tirmizi rahmatullohi alayhining Ilalus Sagir kichkinakay Ilal degan kitobin İbn Rajab Hanbali sharh qilgan. O'sho adamlarning ko'p shu kitobda o'qiydi. Agarda kim birinchi Ilal bo'yicha ilm olam desa, shu İmam Tirmizining Ilalus Sagir bi sharh Ibn Rajab al-Hanbalining sharhi bilan o'qilishi kerak. Biz Makkada shuni ustozimiz Ali ibn Adam al-Etiopi degan shayxda Ka'bada, Ka'baning janidagi masjidda o'qib ijoza olganmiz. Emi İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi dagi Ilal bo'yicha kitob yozgan ekan, biroq bizga yetib kelgan yo'q. Ha bu kitobni Abul Qasim ibn Mandadagi İmam Buxoriyning kitobi deb bayonlaydi.